Assalomu alaykum. Bugun xudo xolasa sizlar bilan Yi frameworkida bazaga bog'lanishni, uni sozlashda ko'rib chiqamiz. Postgres misolida bog'lanib, demak birinchi so'rovimizni amalga oshiramiz. Demak, biz foydalanishimiz uchun YSoftDB paketi bor. Bundan tashqari alohida ma'lumotlar ombori uchun, turlari uchun yana o'rnatib olishimiz kerak paketlar. Demak, dokumentatsiyaga o'tamiz. Bu yerda mana mavjud bazalar turlari bor. Bizga keragi, demak, PostgreSQL. Kopiya olamiz. Kompozer orqali o'rnatamiz. O'rnadi. Endi xo'p, mana bu yerda dokumentatsiyada connection bo'limida demak qanaqa qilib bog'lanishimiz yozilgan. Bu yerda mana Postgresga DI konteyner orqali bog'lanish, config common DI papkasida demak baza uchun alohida fayl yaratib olsang yaxshi bo'ladi deyapti. Atak shart emas. Hop, nimaga fayl qo'ydim? Ya'ni oddiy shu yerdagi fayllar hammasi bir xil vazifani bajaradi. Shuga ham yozsalar bo'laveradi agar xohlasanglar, lekin alohida yozsalar o'zlariga qulay. Demak, shuni ko'chirib olamiz. Connection interface. Demak, DB connection interface, uni realizatsiyasi YSoftDB PostgreSQL connection driver. PostgreSQL driver. Xo'p, endi hozir bu yerda paramsni PHP Storm tanimayapti, lekin u bu yerda bor. PHP Storm urushmasligi uchun bu yerga komment yozib qo'yamiz. Params. O'zi bu yerda globalni ishlaydi params. Xo'p, demak buni yozdik. Endi buni DSN, username va passwordlarini paramsga yozib qo'yishimiz kerak ekan. Params bizda bu yerda mana. O'zi ham ko'rsatib qo'ygan config common params. Xo'p. Shuni pastdan yozib qo'ysak bo'lardi. Demak, buni import qilamiz. Xo'p, endi bularni yozib chiqishimiz kerak. Driverimiz PostgreSQL, host shunday, bazamizning nomi boshqacha, port shunaqa. Men baza ochib tayyorlab qo'ydim. YApp nomli, unda bitta tablitsa bor, bu post degan. Unda ID bor, ID qaytarilib qoldi. Shu yerdan qo'ldan qilgandim, bu unique bo'lmay qoldi. Demak, to'g'ri qo'ydim. ID'si bor va nomi bor. Demak, bazamizning nomi YApp, username Postgres, parol root. Xo'p, bo'ldi. Konfiguratsiyani tugatdik. Endi kontrollerga o'tamiz. Bizda index bor. Barcha postlarni olib keladigan va get bor. Aynan bitta postning ma'lumotlarini olib keladigan. Hozir shuni realizatsiya qilamiz. Demak, readme.md ga o'tamiz. Shu yerda yozilgan edi bizda. Namuna shuni ishlatsak bo'ladi. Demak, query. Xo'p, bundan boshlaymiz. Post then new query. Bunga biz connection deb berishimiz kerak. Connection interface bo'yicha. Ya'ni hozir bu yerda mana shu DI konteynerga yozgan interfeysimiz. Uni biz bu yerdan ham olishimiz mumkin edi. O'tgangi darsdan ko'rgan bo'lsanglar, connection. Hop, select. Hammasini olamiz. From post. Verilar kerak emas, hammasini olamiz hozircha. All. Va shu postni endi qaytarib olamiz.
postman post index ketdi. Demak, mana bizda post 1, post 2, post 3 chiqdi. Bizda to'g'ri. Yaxshi. Endi bittasini olib chiqarib qo'yamiz. Bu oddiy SQL komanda bo'lgani uchun qiyin joyi yo'q. Buni ham xuddi shunday connection'ni olamiz. From post query id olmasa endi on bo'ladi. Post bo'ladi. Post get bara yozilgan ekan. Get 2 va 3. To'g'ri bo'lsa xatolik berish kerak. Null keldi, to'g'ri. Yaxshi. Xo'p. Endi bo'ldi, shu bilan bugungi dars tugadi. Keyingi darsda xudo xolasa migratsiyalardir va undan keyingisida Active Record bilan ishlash, xuddi yigidek ishlashni ko'rib chiqamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.